Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz tinglovchilar. Yaqinlaringizni tug'ilgan kuni yaqinlashmoqda. Lekin siz hali ham qanday sovg'a qilishni bilmayapsizmi? Oddiy sovg'alar yoki gullar joningizga tegdimi? Unda biz sizga butun umr esda qoladigan haqiqiy quvonch va kutilmagan hayajon bag'ishlovchi original sovg'ani taklif etamiz. Bu sizning buyurtmangizga asosan tug'ilgan kun sohibiga qo'ng'iroq qilamiz va uni oliy darajada tabriklaymiz. Eng go'zal so'zlar va yurakni titratuvchi she'rlar bilan onajonlarni, dadajonlarni yoki sevimli yoringiz uchun ham maxsus tabriklar. Qo'ng'iroq davomida jonli ijrodagi qo'shiq yoki eng shodmon kuylar ham yangraydi albatta. Masofalar ahamiyatsiz. Siz Rossiya, Koreya, Amerika yoki dunyoning qaysi burchagida bo'lishingizdan qat'iy nazar, O'zbekistondagi yaqiningizni xuddi yonida turgandek tabriklay olasiz. Tabrik davomidagi hayrat, quvonch va baxt kulgularini o'zingiz ham eshitib turasiz. Qo'ng'iroq audiosi sizga albatta tashlab beriladi. Katta xarajatlarsiz, ammo million so'mlik sovg'adan ko'ra ko'proq quvonch olib keladi. Vaqtni boy bermang, yaqinlaringizni yuzidan chin dildan tabassum ko'rishni istasangiz, hoziroq bizga bog'laning. Joylar va vaqtlar chegaralangan. Buyurtma berish uchun ushbu telefonga qo'ng'iroq qiling: 90 401 03 98. Biz bilan yaqinlaringizga unutilmas quvonch ulashing.